Kim? Begali Boysin. Begali Boysin. Asror Jarqurg'on. Xoli gilamimiz bormi? Xoli gilam bormi? Bir xoli 100 ming puli bor. Halol kurash bersin. Вот, бля. Mongoliyada bo'lib o'tgan jahon chempionatida og'ir vaznda 3-o'rinni olgan kim? Angardan Iskandar polvon. Kattalar o'rtasida bundan 2 yil Давай, bitga.